O'zini urushgacha bo'lyapti odamda danga. Ichida bu aka lutchi propan yech o'rsilma pulim qaytarib bersin. Agar qaytarib bermasa pulimni men xudoyimga topshirdim o'sha bachalarni. Men rozi emasman lekin. Shunaqa muammolar bo'lmasligi uchun komplekt tanlayotganda mashinaga texnik xarakteristikasiga qarab turib tanlaylar. Ayniqsa GDI mashinalar injiq hisoblanadi. GDI mashinalarga o'ziga to'g'ri keladigan, ya'ni ot kuchi to'g'ri keladigan zapchastlar bilan tanlash kerak. Misol uchun reduktor qo'yilyapti. Navoiyda biz guvoh bo'ldik. Qayerda qo'ydirilgan bilmaymiz. Navoiyga muammo bilan kelgan klient, o'sha videodagi ko'rganlaring, Alex IDE blok upravleniyasi qo'yilganda mashina yaxshi yurmagan. U klientimiz o'ylashganki, bu bilan yaxshi yurmaydi deb o'ylashgan. Sababi qaysidir insofsiz ustalarga borgan holatda yoki o'zi tushunmaydi yoki bilib turib insofsizlik qilgan, bu blok upravleniya bilan mashinangiz yaxshi yurmaydi degan Malibu 2 Premierga. Buni yechib tashlaysiz, boshqa komplekt qo'yasiz, keyin yaxshi yuradi degan. Keyin u kishi o'ylaganlarki, men aldandim, bu brend yomon ekan, bu Alex bilan GDI mashinalar yurmas ekan deb o'ylashgan. Agar sizga qaysidir usta qo'ygan komplektingizni yomonlab, aka buni bo'lmaydi, bu yechib tashlang, bu musor, bu bilan mashinangiz yurmaydi, siz mashinangizga mana bu komplekt to'g'ri keladi deb turib yechib tashlamoqchi bo'lsa, u katta ehtimol bilan u insofsiz mashinnik bo'ladi. Sababi sizni tayyor turgan оборудованиеңizni tushunmaydi yoki bilmaganligidan, buni nastroyka qilgani erinadi yoki bilmaydi, buni yechib tashlab turib o'zini tovarini o'tkazadi sizga. O'zini tovarini qimmatroqqa o'tkazadi, ustidan foyda qiladi. U mana buni o'zi yurgizib bersa bo'ladi. Usta o'zi nima uchun usta? Ustani oldiga muammo bilan kelinsa, usta muammoni bartaraf qilish uchun ustada. Bu yechib tashlab turib yangi qo'yish uchun usta emas. Agar o'zini qilishda iloji bo'lgan narsani usta tuzatib beradi. Misol, Gentra minib kelsangiz, GMD ustalariga yoki boshqa usta servisga borsiz, Gentrani, "Yo aka, biz hozir Cobalt sotyapmiz. Gentrani minmang, musorga tashlab yuboring. Gentra Cobalt minsangiz, Cobaltni tuzatib beramiz" deganga o'xshagan narsada, yo'q, bu turibdi, mashinada yuribdi. Bu uyda ishlab chiqarilgan narsa emas, bu zavodskiy garantiyasi bor narsa. Boshqa mashinalarda yuribdi. Nimaga endi buni mashinasida yurmaslik kerak? Sabab nastroyka to'g'ri qilinmagan, sabab ustaning o'quvsizligi. Usta agar vijdonli usta bo'lsa, bu оборудование yechib tashlab turib, "Menikini qo'ying" demaydi. U vijdonli usta bo'lsa nima qiladi? Alex bilan ishlaydigan yoki nafaqat Alex, boshqa brend deylik, o'sha qo'ydirgan joyingizga boring yoki mana shu brend bilan ishlaydigan mana shu o'zining shahridagi ustaxonalarga yo'naltiradi. Men tushunmayman, o'shanga murojaat qilinglar, o'shalar tushunadi yoki mana gruppaga murojaat qiling. Shu tushungan texniki bor, sizga yordam beraladi. Men tushunmayman deb tan olib jo'natadi. O'shanda klient muammosi bitadi, klientga jabr qilinmaydi, klientga zulm qilinmaydi. Hozir yechib tashlab turib yursa bo'ladigan, nastroyka qilsa, idealni harakatlanadigan narsani yechib tashlab turib, falon pul olib turib, o'zini оборудованиесini tiqib berish, bu noinsofli bo'ladi. O'zi yaxshi tajribali ustalar brend tanlamaydi. Любой brend kelsin, ochib ko'rib ketaveradi. Chunki funksiyalarida ham nastroykamda ochganingizda menyu boshqacha bo'lishi mumkin, lekin asosiy prinsip bir xil bo'ladi. Misol, bunda ham karta bor, unda ham karta bor. Любой оборудование, misol, Samsungda ochib ham tushunib ketaverasiz, iPhone'da ochib ham tushunib ketaverasiz, Nokia bersa Nokia'ni ham tushunib ketaverasiz. Shunaqa, shunga o'xshagan narsa bu. Blok upravleniyalar hammasi shunga o'xshagan. Telefonga o'xshab, faqat menyuni ko'rinishi boshqacha bo'lishi mumkin, lekin ichidagi prinsip bir xil bo'ladi. Asosan hammasida o'sha gazda davleniyasi, bosimi, gradusi, shu qachon sepishi, nimasi, переключение, shu asosan prinsip bir xil. Karta bor, hammasida ko'tarish mumkin, tushirish mumkin, qo'shish mumkin, ayirish mumkin. Aytmoqchi bo'lgan prinsip bir xil. Mabodo tushunmagan xonasiga shuni YouTube'da ochib ko'rsa ham bo'ladi. Yoki tushungan ustaga aloqaga chiqsa ham bo'ladi. Yoki texpoddeshka gruppalar bor. Har bitta оборудованиеning o'zining texpoddeshka gruppalar bor. Texpoddeshka gruppaga yozilsa, ayta tushunadiganlar maslahat bersa, aka men muammoni qanaqa yechaman desa, maslahat beradi ustalar bir-biriga. O'sha maslahat bo'yicha ham qilib ketsa bo'laveradi. Yana qaytarib o'taman. Qanaqa оборудование qo'yishdan qat'iy nazar, Xitoy оборудование qo'yganingizda ham yaxshi nastroyka qilinsa, ot kuchi to'g'ri keladigan zapchastlar bilan qo'yilsa, mashina idealni harakatlanaveradi. Hammasi shu ustani o'quviga, ustani tajribasiga bog'liq. Biz akamga tushuntirdik, mashinalarni ko'ryapmiz, ko'zdan kechirganda qo'yilgan zapchastlar Alex IDE blok upravleniya original qo'yilgan. Reduktor original qo'ygan, lekin Nordic reduktor qo'ygan. Malibu 2 turboga Nordic reduktor original bo'lgani bilan bu Nordic 170 ta ot kuchi. Malibu 2 Premier 250 ta ot kuchi. 170 ta ot kuchi bilan 250 ta ot kuchini orasida 80 ta ot kuchi bor. 80 ta ot kuchini yetkazib bera olmaydi bu. Gazni qattiq berganda, bu mashina so'ragan gazni bu yetkazib bera olmaydi, davleniyasi tashlab yuboradi. Buni nima qo'yish kerak desiz? Buni XP'si bor, 250 ta ot kuchli. Nordic u ham XP varianti, 250 ta ot kuchi bor. Yoki Atker SR11 bor, yoki Rail Duo reduktor bor, yoki Stack qo'yaman desiz, Stack R01 reduktor bor. Ular ot kuchini so'rab turib, ot kuchi mashinani ot kuchi bilan to'g'ri keladigan reduktorni tanlash kerak. Bu bitta fakt. Ikkinchisi, injektorlarni ko'ryapman. Flipper injektor qo'yib qo'yishgan. Flipper injektor ham Alex'da original injektori, lekin GDI uchun chiqarilmagan. Bu MPI mashinalar uchun скоростной harakatlantirib beradi. Tracker, Onyx, Gentra, Cobalt bo'laveradi hammasiga, lekin GDI uchun chiqarilmagan bu.
Buni qo'ysangiz ham yuradi, lekin boshida yurgizib jo'natib yuborasizda, keyin muammo chiqarishi mumkin. Shuning uchun GDI'da o'ziga mos keladigan, ot kuchi, hamma yoq yetkazib berishlari mos keladigan Alexdan Barracuda injektori bor. Yo shu Barracuda injektori bilan qo'yasiz GDI mashinaga yoki Raildan Dakota bilan qo'yasiz yoki Stagdan 031 bilan qo'yasiz. Skarasnoy ot kuchi yetkazib beradigan injektorni tanlaysiz. Reduktorda ham, injektorda ham GDI mashina uchun chiqarilgani bor. O'shani tanlab turib, o'shan bilan qo'yganingizda muammo bo'lmaydi. Keyin muammo hamma komplekt to'g'ri tanlaganingizdan keyin miya qanaqa bo'lishini farqi yo'q. Usti nastroykani to'g'ri qilsa, mashina ideal harakatlanaveradi. Shu Alex IDEA bloki bilan adashmasam 500 dan ortiq GDI mashinalarni harakatlantirgan bo'lsak kerak jamoamiz bilan. Muammo yo'q. Muammo qachon bo'lishi mumkin? Muammo yomon gaz quyib qo'yilganda, luboy оборудованиеda ham bo'lishi mumkin. Injektor tiqilishi mumkin. Injektor tiqilish holatlarida injektorni tozalab yuboriladi, bo'ldi. Muammo hal bo'ladi, bartaraf bo'ladi. Bu miyani yaxshi idealni qilib tushungan odam nastroyka qilsa, mashinada hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Sinovdan o'tgan, zavodda garantiyasi bor. Polshada 26 yillik brend hisoblanadi Alex brendi. Undan tashqari yana injektorda tiqilmasligini oldini olish uchun mnogoraziy filtrlardan foydalanish kerak. Hozirgi kunda ko'pida rasvo gaz bo'ladi. Ayniqsa yo'llarda adashib noto'g'ri yomon gaz solib qo'yilsa, injektor tiqilishi tezroq bo'ladi holatlar. O'sha yomon gaz quyib qo'yilganda kirini mana mnogoraziy filtrda yaxshi saqlab qoladi. Pastali yog'lari, seralari, oltin gugutlari cho'kib qolib, tepaga toza gazni chiqarib yuboradi. Shuning uchun mana Alexdan qo'ysangiz Ultra 360 mnogoraziy filtr bor. Shu bilan qo'ysangiz yoki luboy kompaniya, luboy brendda mnogoraziy filtrini qo'ysangiz, injektoringiz umri uzoqroq bo'ladi. Tiqilish ehtimoli kamayadi. Filtrda eng arzonlaridan qo'yib yuboriladi. O'sha Malibuda ham shunaqa turibdi. U gazni o'tkazib yuboradi. Ichida prujinacha bilan kichkina filtrcha qo'yib qo'yilgan bo'ladi. Gaz musori kelganda musorda o'tkazib yuboradi. 3-4 tasini, 5-6 tasini, anchasini ham o'tkazadi. Shunda injektor tiqilganda mashinada muammo bo'ladi. Srazi o'sha bitta zapravkani o'zida ham muammo bo'lishi mumkin. Hozir qo'ydim, 100 km yurmay problema bo'ldi degan holatlar bo'ladi. Nimaga? O'sha injektorga filtr musorda o'tkazib yuboradi. Injektor tiqiladi. Bunda ham xavfli joyi yo'q. Injektorda tozalasa tuzalib ketaveradi. Lekin mnogoraziy filtr bilan qo'yganingizda o'sha tiqilish kamroq bo'ladi. Kechroq, ko'proq masofaga siz yurasiz. Injektor filtrda ichini almashtirish muddati kelganda ichida zapaskasini, kartrijini almashtirib yana davom etaveradi. 5000, 10000 kilometrda gaz rasvoligiga qarab ichini almashtirsangiz bo'ladi. Ultra 360. Bundan tashqari boshqa mnogoraziy filtrlarni ham ichini almashtirsa bo'ladi. Xo'p, aytmoqchi bo'lganim shu narsalar GDI mashinalarga ustanovka qilayotganda e'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsalarni hammasini aytib chiqdik. Mabodo Alex brendini sizga Alex brendidan miya qo'yilgan bo'lsa mashinangizga MPI bo'ladimi, GDI bo'ladimi, nima bo'lgan taqdirda ham bizni Telegramda gruppalarimiz bor, linkini qoldiraman. Muammo bo'lgan holatda ustalarga ham murojaatim, agar siz tushunmasangiz, sizda buni programmasi bo'lmasa yoki siz bilmasangiz, o'sha Telegram gruppaga murojaat qiling. Bizda 4 ta 5 tadan texniklarimiz bor. Murojaatingizga javob berib, sizga tushuntirish kerak bo'lgan joylarda tushuntirib, kerak bo'lsa kompyuteringizga AnyDiskdan ulanib turib, sizga nastroyka qilib berishlari mumkin, amaliy yordam berishlari mumkin. Qachonki komplektlar to'g'ri yig'ilganda, to'g'riligini sizlarga aytib o'tdim-a, shart emas, faqat Alex yig' yo faqat bitta brend yig'. Bo'ldi, mos kelgan ot kuchi yetganini qo'yaverasiz. Alex miya qo'yyapsizmi, shuni qo'ygingiz keldimi, qo'ying. Reduktor sizda Alexniki yo'qmi? Bo'ldi, Nordic qo'ymoqchisiz, Nordicni XP-sini qo'ying. Yoki Rail Duo qo'ying, yoki o'sha Stag R01 qo'ying. Injektor, Barracudangiz yo'qmi? Bo'ldi, Dakota qo'ying yoki 031 Stagdan qo'ying. Demoqchi bo'lganim, ot kuchi to'g'ri keladigan texnik xarakteristikasini o'rganib turib, o'sha mashinaga yetkazib beradigan zapchast bilan yig'ing komplektni. Ana o'shanda nimadir muammo bo'lsa, gazni kirligi yo boshqa bir texnik muammolar bo'lsa, muammongizni hal qilish ancha osonlashadi. O'sha Telegram gruppalarimizga murojaat qilsalaring, texniklarimiz sizlarga beminnat yordam ko'rsatishadi. Sababi bu brend rasmiy kirib keladi O'zbekistonga. Zavod 26 yildan beri faoliyat yuritadigan Alex Polshada Euro 6 standartga birinchi bo'lib javob bergan brend hisoblanadi. Saytiga ham kirib ko'rsalaring bo'ladi. Zavod tarafidan ham garantiya bor, olib keluvchilar tarafidan ham garantiya bor. Shu garantiya bilan ustalarimiz ham bemalol garantiya taloniga garantiyani yozib bersalaring bo'ladi. Texpoddержkalarimiz bor, o'sha garantiya muddatida garantiya amal qiladi. Faqatgina shu to'g'ri komplekt yig'ishlaringni so'rab qolamiz. Videoning oldidagi o'sha Malibu Premierda ham komplektlarni to'g'irlab, texnik jamoamiz tomonidan o'shani yurg'izib, to'g'rilab berishga yordam ko'rsatamiz. Ya'ni o'sha noto'g'ri qo'yilgan zapchastlarni o'rniga o'sha ot kuchi to'g'ri keladigan zapchastlarni qo'yib turib, yurgizib beramiz inshaalloh. Shunga harakatdamiz. Xizmatlar bo'lsa aloqadamiz. Bizdan uzoqlashmanglar, kuzatishda davom etinglar.